Viloyatimizning Sariosiyo tumanidagi 1-umumta'lim maktabida ma'naviy-ma'rifiy tadbir o'tkazildi. Kitob qalb gavhari, ko'ngil zinati, kitob umr yo'llarini yorituvchi so'nmas nur, inson hayotiga mazmun baxsh etuvchi saodat manbai, kitob va kitobxonlik inson ma'naviyatining ko'zgusi. Joriy 2023 yil 11 aprel kuni 5 tashabbus, 5 imkoniyat hamda farzandimga kitob sovg'a qilaman shiori ostida ma'naviy ma'rifiy tadbir o'tkazildi. Tadbirda maktabgacha va maktab ta'limining mudiri Tojiddin O'zbekov, tuman xalq ta'lim bo'limidan Nuriddin Qudratov, Tino tadbirkorlik va pedagogika instituti o'qituvchilari, ota-onalar ishtirok etdilar. Ular tomonidan maktab kutubxonasi fondiga kitoblar jamlanmasi taqdim qilindi. Mana bugun maktabimizda prezidentimiz tashabbusi bilan tashkil etilgan 5 tashabbus doirasida yana 4-chi yo'nalishi bo'lgan yoshlarga ma'naviyatini yuksaltirishga qaratilgan kitobxonlik, yana farzandimga kitob sovg'a qilaman shiori ostida tadbir o'tkazilmoqda. Tadbir guvoh bo'ldilaringiz, keng ko'lamda o'tkazilyapti. Tadbirda ota-onalarimiz faol, albatta farzandlarining kelajagi uchun, albatta tafakkur dunyosini oshirish uchun kitoblar sovg'a qilishmoqda. Maktabimizda kutubxonasida yildan yilga badiiy kitoblar, turli xil yo'nalishga oid kitoblar soni oshib bormoqda. Albatta bu ota-onalarimizning yosh avlodga o'z farzandlarini tafakkur dunyosini oshirishga qaratilgan bir devoshasi deb bilamiz. Demak, maktabimiz bu tadbirlarni doimiy ravishda o'tkazib keladi. Tadbirdan ko'zlangan maqsad o'quvchilar orasida kitobxonlikni keng targ'ib qilish orqali ulardagi vatanparvarlik, sadoqat va jasorat tuyg'ularini yanada mustahkamlashdan iborat.